Qo'limda turgan iPhone 4 Pro Max hozirgi kunda eng trendda bo'layotgan telefon. Orqamdagi bo'lsa Jack M4. Bu ham hozirgi kunda O'zbekistonda eng trendga aylangan mashina bo'ladi. Hozir buni sizlarga qisqacha obzor qilib berishga harakat qilamiz. Bu mashinani juda ko'p ko'rgansizlar, lekin shunaqa bo'lsa ham yana bir marta obzor qilib ko'rsatib beramiz sizlarga. Xo'p, mashinani birinchi bo'lib tashqi dizayndan boshlaymiz. Har doimgidek tashqi dizaynga keladigan bo'lsak, Captiva'ga juda ham o'xshashib ketadi. Faralari bir agressiv, juda ham bir chiroyli qilib ishlangan. Undan tashqari mashinamizning tumankalari ham bir ajoyib uslubda ishlangan. Mashinamizning balon qismiga keladigan bo'lsak, baloni juda shiroki, bu mashinani juda yumshoq yurishiga yordam beradi. Diskasiga keladigan bo'lsak, diskasining razmeri R16, quyma diska bo'ladi. Juda ham bir baquvvat qilib ishlangan. Ko'rishingiz mumkin, bu yerda o'zini supportlari ham bor, tormoz supportlari. Bundan tashqari kompaniyamiz tomonidan hozirgi kunda chegirmali bor, bonuslar ham qo'shib berilyapti. Mashinamizning narxiga keladigan bo'lsa $22,000. Kompaniyamiz tomonidan yana bitta yengillik. Bu mashinani sotib olgan odamga mashinani polniy emas, orqa oynalarini faqat tonirovka qilib beramiz. Undan tashqari mashinani narxiga keladigan bo'lsa $22,000. Xo'p, mashinamizning orqa qismiga keladigan bo'lsak, orqa qismi ham juda chiroyli qilib ishlangan. Bu yerda ko'rishingiz mumkin o'zini zadniy vid kamerasi. Undan tashqari bu yerda 4 ta parktroniki bor. Parktroniki nimaga kerak deyishingiz mumkin. Parktronik shu zadniy yurganingizda orqangizda agar bu narsa turgan bo'lsa, mashina urilib ketmasligini oldini oladi. Xitoyda bunaqa narsalar tekin, O'zbekistonda palon pulga qo'ydiradigan narsalarni Xitoylik akalarimiz tekinga qo'yib chiqarib berishgan. Xo'p, mashinamizning yurak qismiga kelsak, yurak qismida ko'rishingiz mumkin 2 litrli turbo motor turibdi. Sportivni bo'tdi. Undan tashqari polniy mashina shumizolyatsiya qilingan. Undan tashqari ABD, YBD tormoz tizimlari ham o'rnatilgan. Endi sizlar bilan mashinaning salon qismini ko'rib chiqamiz. Salon qismiga keladigan bo'lsa, shoferlar uchun anchagina komfortli bor. Oldalar aytishardi, doda buvilarimiz, Xitoyliklar bo'lmaydi, ularning mashinalari bo'lmaydi, ular mashinani o'ziga moslab chiqaradi, deyishardi. Jussasi kichkina bo'lgani uchun o'zbeklar sig'maydi deyishardi. Lekin ko'rishingiz mumkin. Anchagina qulay. Bu yerda sedanni reglirovka qilsanglar bo'ladi. Bemalol o'tirib, mana o'zimni bo'yim 1.75, lekin bu yerda yana bir ancha 20 sm joy turibdi. Xo'p, mashinani ruliga keladigan bo'lsa, elektr gidravlika. Mashinamizning obshivka qismidan boshlasak, bu yerda anchagina yaxshi materiallar ishlatishgan. Bu yoqlari koja, bu yoqlari yumshoq plastik qilingan. Undan tashqari bu yerda podstakanchiklari, kolonkalar, akustika sistemasi juda ajoyib, menga to'g'risi yoqdi. Anchagina boshqa mashinalarga qaraganda sifatliroq qilib ishlangan. Undan tashqari mana ko'rishingiz mumkin, bu yerda oyna ko'tarib tushiradiganlari elektr privodni qilib chiqarilgan. Bu yerda center zamok. Center zamok ham 20 km tezlikdan oshganingizdan keyin avtomatik hamma eshiklar qulflanadi. Undan tashqari bu yerda yana bakoy upravleniya ham knopkada. Mana bunaqa eshik ochadiganlari ham xromlashtirilgan, menimcha plastik bo'lsa kerak, xromlashtirilgan qilib chiqarilgan. Xo'p, mashinani endi yana salon qismiga qaytadigan bo'lsak, mana bu yerda yana o'sha oldingi videolarimda aytganimdek, Xitoylik akalarimiz yana ozgina xitriylik qilishgan, bu yerda knopkaga o'xshagan joy tashlab ketishgan, lekin bu yerda hech balo yo'q. Bu yerda bemalol faralarni reglirovkasini to'g'irlasangiz bo'ladi. Xo'p, salon qismiga qaytadigan bo'lsak, ruliga anchagina ahamiyat berishgan. Bu yoqlari tepalari koja qilib ishlashgan. Undan tashqari bu yoqlarni ko'rishingiz mumkin. Adaptivni emas, lekin cruise kontroli bor. Cruise kontrol nima uchun qo'yilgan deyishingiz mumkin. Uzoq yo'llarga ketayotganingizda tezlikni reglirovka qilib qo'ysangiz, umuman shoferlarni charchatmaydi bu narsa. O'ng tomonida multimedia uchun rul ham multifunksional bo'lgani uchun bu yerda multimedia uchun knopkalar qo'yilib ketilgan. Bu yerdan bemalol ashulani past baland va undan tashqari telefoningizdan ulab qo'ysanglar, agar bluetooth qilib mashinadan boshqarib o'tirsanglar ham bo'ladi. Tablosiga keladigan bo'lsak, tablosi analitika sifrovoy va o'rtasida o'zining yana bitta Android masalan monitori bor. Monitorida bu yerda bemalol qaysi eshik ochib qolib ketgan va undan tashqari necha kilometr yurgan bemalol benzin sarfini ham ko'rsa bo'ladi bu yerda. Xo'p, yana nima qulayliklar bor deyishingiz mumkin. Bu yerda ham yana anchagina qulaylik bor. Undan tashqari aytib o'tishim kerak, mana tarpetkasi ham juda yumshoq plastikdan qilingan, lekin juda sifatli. Bu yoqlari ham xromlashtirilgan variantda ko'rishingiz mumkin. Adashmasam, bular plastik bo'lishi kerak.
Ve ondan tashqari bu yerda Android monitor, Android monitorda poddershka Bluetooth ham bor. Bluetooth dan bemalol ashula ulab yoki telefonda gaplashib ketsanglar ham bo'ladi. Sal pastroqda, bu yerda multimediyani yana boshqaradigan knopkalar, undan sal pastroqda avarinka knopkasi. Deflektorlari, ham juda bir ajoyib qilib ishlangan. Sifatli. Nimaga sifatli deyman? Bu unaqa arzon mashina emas. O'sha boy aytganimda 22 ming dollar. 22 ming dollarga arziydigan mashina deb o'ylayman. Komfortlarini ko'rsalar, agar arzisa, sizlar ham kommentariya yozib ketishingiz mumkin o'zingizlar fikringizni. Agar o't betida yana minuslar ko'rayotgan bo'lsangiz. Undan tashqari bu yerda 5 pog'onali o'zini korobka peredachasi, undan tashqari bu yerda konditsioner. Konditsionerni regulirovka qiladigan knopkalar, undan tashqari bu yerda yana ko'rishingiz mumkin, konditsionerni regulirovka qiladigan knopkalari, bu yerda shayba sifat temperaturani pasaytirib tushiradigan knopka deyman, xullas shunaqasi. Sal pastroqda bu yerda sigaret chekadigan akalarimiz uchun perikuritil USB porti, yana qo'shimcha joy, bu yerda bemalol narsa qo'ysa bo'ladi. Ikkita podstakanchik, yonida bari bor. Bari ham ancha yaxshi. Mana bunaqa ochilib yopilishi, mana ustidagi dizayni Mercedes-larnikidan olinganga o'xshaydi, chunki oldin Mercedesga o'tirganimda mana shunaqa bo'lardi. Ruchnik. Elektron emas, oddiy. Yana bitta narsani ta'kidlab o'tishim kerak. Sedenalari ham juda yumshoq, materialdan ishlangan. Har bitta yo'lovchi uchun mana bunaqa o'zini xavfsizlik kamarlari bor. Tepaga keladigan bo'lsa, tepada svetlarni regulirovka qiladigan o'zining knopkalari ko'rishingiz mumkin. Undan tashqari bu yerda mana sekretni joy. Nisam adashgan bo'laman, hamma bilsa kerak, ochkilarni solib qo'ysa bu yerga umuman sinmaydi. Ochki qo'yish uchun joy. Yana bitta qulayligiga mana bunaqa qilib shafyorlarimizni agar to'g'ridan quyosh tushayotgan bo'lsa, quyoshdan bekin olsalar ham bo'ladi. Agar yon tomondan tushayotgan bo'lsa, yon tomondan ham mana bunaqa qilib o'zligini asrashligi mumkin quyoshdan. Orqa qatorga keladigan bo'lsa, orqa qator ham juda udobniy qilib ishlangan. Ko'rishingiz mumkin, orqa qatorga 1ta, 2ta, 3ta, 4ta, 5ta, 6ta, 7ta, 8ta, 9ta odamni bemalol sig'dirsa bo'ladi. Undan tashqari 10-inchi odam demoqchi edim. 10-inchi odam mana oldiga o'tirib ketsa ham bo'ladi bemalol. Shoper bilan 10, 11ta. Mashinamiz 11 kishilik. Bu yerda birinchi komfort mana ko'rishingiz mumkin, bu yerda o'zining svetlari bor har bitta qator uchun. Undan tashqari bu yerda ham sedenalarimiz materialdan ishlangan, yumshoq qilib. Yana orqamizda qulayliklar ko'p, ko'rishingiz mumkin 6ta deflektor, undan tashqari bu yerda yana konditsionerni regulirovka qiladigan knopkalari, bu yerda hamma ma'lumotni sensor emas, ekranda ko'rsatib turadi. Elektronik hammasi. Mashinamizga turizmga moslashgan uchun obязательно bunda komfort bo'lishi shart. Yana bitta komforti mana ko'rishingiz mumkin. Agar mashina podyomda turgan bo'lsa, mashina o'zidan o'zi yopilib ketavermaydi, yopganingizda, ochganingizda sraza o'zini o'zi blokirovka qiladi. Bu anchagina qulaylik yaratadi yo'lovchilar uchun. Undan tashqari ham bitta mana hojona, hojotalarimizni chiqib tushishga qiynalmaslik uchun bu yerda o'zini tirge deydimi, nima deydi, ushlab chiqadigan, ushlab chiqib tushadigan narsalar ham o'rnatilgan. Jack M4 mikroavtobuslarimiz ana bizda hozir metallik, oq rangi, undan tashqari qora rangi bor. Bu liniyalarga qo'yishga yoki o't betlarga, mehmonxonalarga qo'yishga ayniqsa ham qora rangi juda mos tushadi. Narxiga keladigan bo'lsa, narxi shu boy aytganimda 22 ming dollar. Agar mashinaning qanaqadir minuslarini ko'rgan bo'lsanglar, kommentariyada o'z fikringlarni yozib qoldiringlar. Hammalardan so'rab qolardim, xarid qilishga shoshilib qolinglar, mashinalarimizning soni cheklangan. Batafsil ma'lumotni mana shu pastda ko'rinib turgan nomerlarga murojaat qilib bilib olsanglar bo'ladi. Hammalarni China Motors ofislarida kutib qolamiz.